Shoshmalaring, bu yoqda ogohlantirish belgisi bor ekan. Qizlar, qariyalar shishani qizil idishga solish kerak ekan. Shunday deb yozib qo'yibdi. Bu yerda esa qog'ozlarni sariq idishga solib qo'yinglar deb yozib qo'yishdi. Ketdi, yirilar, ancha zo'r joy topdi. To'xta, shoshma, bularni ham o'rganib chiqaylik. Yo'q, ketdi. Thank you.
Adin epe, arılar nimaga keldi bilasizlarmi? Nimaga ekan? Chunki ular ham bizga o'xshab oilasini boqish kerak ekan. Ular ham oilasiga kerakli narsalarni olib borish kerak ekan. Shuning uchun bizlarni yonimizga kelib asal yig'ibdi. Ha, aytgancha, atrofga tashlagan musorlarimizni yig'ishtirib qo'yishimiz kerak. Chunki biz atrof muhitga zarar yetkazishimiz mumkin emas. O'zicha hammasiga sen aytdorsan. Buni axlatlarni bo'yga kelayotganda o'rganib chiqishimiz kerak edi. Endichi kim nima tashlagan bo'lsa yig'ishtirib chiqsin.